qismga bo'lib berganmiz, o'rtasidan bo'lib berganmiz va ikkita joyda mexanizmi bor. Har bitta mexanizmidan alohida alohida tortsangiz bo'ladi. Ko'rayotganingizdek, mana bunisini yana tortib qo'yasiz, yarmi keladi, yarim mexanizm bilan yarmini ishlatasiz. И keyin bu funksional bajarib beradi. Bu chapdan o'ngga, ya'ni ko'ryapsizmi? Xohlasangiz chapga, xohlasangiz o'ngga bo'ladi. Keyingisini ham xuddi shunaqa qilib bemalol tortsangiz bo'ladi. Mana tortdik. Tortganingizdan keyin ana endi nima ishimiz bor? Har bittasi ko'rayotganingizdek ровно складка bo'ladi. Har bitta складка ni ichidan ya'ni yorug'lik o'tib turadi. Bu день holatidagi holat. Endi qaranglar, buni nimaga bo'ladi? Bu kun o'tib turibdi hozir bu. Bunda endi ikkinchi mexanizmidan buni qolgan paytida ночь qilib qo'yasiz. И xuddi shunaqa qilib turadi, bunaqa ночь bo'ladi. Endi qaranglar, nimaga eshik qismiga qo'yib berganmiz? Eshik qismida ham buni afzallik tomoni, ya'ni shu bu yerda tashqarisida ko'rayotganingizdek eshigimiz bor. Eshigimiz mana ochiq turibdi. Bu holatini o'zi mana hech qayerga ochmasdan, yopmasdan turib, bemalol orasidan shunday kirib ketamiz. Bemalol chiqsangiz bo'ladi. Muammo yo'q. Har bittasi alohida alohida складка bo'ladi. И keyin mana yaqinroq olib kelib ko'rsangiz, bu parda, ya'ni shu chang bo'lganda, qanaqadir dog' bo'lganda, bu narsani hammasini сплошной olmaysiz. Bu har bitta кусок alohida alohida bo'ladi. Bitta кусок ni o'zini olib ham yuvsangiz bo'ladi. И joyiga qo'yasiz, паровой dazmolda dazmollab qo'yasiz. Xuddi shu narsa, ya'ni повтор, ya'ni qaytarilyapti. Birinchi день qilib qo'yasiz, yorug' qilib qo'yasiz, и xohlagan paytda yana shu yoqqa o'tkazib qo'yasiz. Yengil, judayam yengil, ani og'ir narsa emas, kir ushlamaydi, dog' bo'lmaydi. Judayam yaxshi narsa, mana день bo'lyapti, и mana xuddi shu narsa, mana yengil, лёгкий, mana kichkina barmog'ingizni bu parda ko'pchilik eski odamni xullas ani pardani tik ko'rib, ya'ni shu eski joyga ko'nikib qolishgan. Bu mexanizmli parda. Mexanizmli parda materiallari ham qalin bo'ladi, parterli bo'ladi, складка si ham ровно kesilgan bo'ladi, tekis chiqadi joyida. Mana hech qanaqa anaqa ortiqchasiz, ya'ni o'sha shunday yig'ishtirib qo'yasiz. Mana shunday kichkina bo'lib turibdi, сплошной katta joyida mana joy olmaydi ham, ko'rayotgan bo'lsangiz, yig'ilib turibdi.